Jonlar, so'nggi modeldagi asal asal yuklarimiz yana sizlar uchun ikkita Isuzu'da tushirdik. Qizlar, bular narxi nechi pul, nechi pul, rostdanmi deganlar uchun rostdan ham bularni narxi 15 ming so'm. Bir-biridan chiroyli, bir-biridan аккуратный modellar. Hammasi toza ishlar, qizlar, ulguramiz. Shunaqa chiroyli ishlar. Xo'p. Endi bu tarafiga o'tamiz. Bu tarafi ham xuddi shunaqa narx, original toza ishlar. Xohlovchilar uchun super foydalanadigan narxlar. Krossovkalarimiz ham bor, qizlar. Krossovkalar ham вообще tekin narx. Nomerlarimiz o'sha 91lik 699 11 87. Hayot Обувь deb shunday сохранить qilsangiz, YouTube'da ham, TikTok'da ham, hamma joyda mavjudmiz, qizlar.